السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماه رمضان. Aylarının serdarı bo'lgan, aylarının seyyidi bo'lgan, ibodatlarning mavsumi bo'lgan moh Ramazon barchamizga muborak bo'lsin. Allohning fazli karami bilan, Robbimizning mehribonligi, rahmligi bilan alhamdulillah. Bu yil Ramazon o'tgan yil Ramazonlarga qaraganda juda ham boshqacha, juda ham fayzli, shukrli keldi. Ramazon oyi faqatgina taroviy oyi emas. Faqatgina tilovat oyi emas, balki Ramazon oyi saxovat oyi ham. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyida yaxshilik qilgan insonning ajrini 10, hatto undan ham ko'p qilib berar ekan. Boshqa oyda qilgan yaxshiligingizga oladigan ajringiz bu oyda 10 chandon ko'p bo'lar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam juda ham saxiy zot edilar. Ammo Ramazon oyida o'xshining saxovatlari shamoldek, yengil esgan shavoladek juda ham ko'p bo'lib ketar ekan. Shundoq ekan, alhamdulillah, Ramazon oyiga kirib keldik. Biz bu oyni fursat bilaylik, g'animat bilaylik, yaxshilik qilib qolaylik, ezgulik qilib qolaylik. Ajdodimizning, ota-bobolarimizning, hatto bugungi kundagi yosh kattalarimizning xislatlari bilan, odoblari bilan, axloqlari bilan o'zimizni go'zal, odobli inson qilaylik. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi va barik va sallim taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.